Demak, uch shoxli nervning birinchi shoxi, ya'ni ko'z nervi, nervus oftalmicus. Ushbu nervni V bir harfi bilan ham belgilanadi. Ko'z nervi yuzning yuqori qismidan sezgini qabul qiluvchi nerv hisoblanadi. Keling, uch shoxli nerv va uning joylashuvini yanada yaxshiroq tushunish uchun kalla suyagining 3D tasviridan foydalanamiz. Agarda kimga 3D programma qiziq bo'lsa, o'rganishingiz uchun videoni ostida saytning ssilkasini qoldiraman. Demak, bu kalla suyagining 3D modeli va men ataylab bu yerdan chakka suyagini, tepa suyagini hamda ensa suyaklarini olib tashladim, chunki bizga uch shoxli nerv va uning boshlanish sohasi yaqqol ko'rinish kerak va shu sababli men yuqorida aytib o'tilgan suyaklarni olib tashladim. Demak, ko'rib turganingiz bu kalla suyagining ichki ko'rinishi va bu yerda siz uch shoxli nervning tugunini ko'rishingiz mumkin va undan chiqib ketayotgan uchta shox ham yaqqol ko'rinyapti. Demak, agarda ushbu suyakka e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana bu yerda ikkita koruv kanali hamda mana bu yerda fissura orbitali superior joylashgan va agarda kalla suyagini old tomondan qaraydigan bo'lsak, kattalashtirib qaraydigan bo'lsak, demak, mana bu ko'z kosasi va ko'z kosasini tubida yuqorida aytib o'tilgan koruv kanali hamda kalla suyagini biroz sursak, bu yerda fissura orbitali superior yuqori ko'z tirqishi joylashgan va koruv nervining birinchi tarmog'i nervus oftalmicus ko'z nervi aynan mana shu tirqish fissura orbitali superior orqali tashqariga chiqadi. Endi uch shoxli nervni chiqish joyini ko'rish uchun miya ustunini 3D tasvirini ekranga chiqarib olamiz. Demak, mana bu miya ustuni, bu yerda yani miya ustunini orqa tarafidan qarayapmiz va bu yerda to'rt tepalikni hamda rombsimon chuqurchani ko'rishimiz mumkin va agarda yon tomondan qaraydigan bo'lsak, bu yerda biz yaqqol uzunchoq miya ko'prigini hamda o'rta miyani ko'ramiz va ko'rib turganingizdek uch shoxli nerv miya ko'prigini yon sohasidan boshlanmoqda va chiqishi bilanoq asos suyagining Meckel bo'shlig'ida joylashmoqda. Ya'ni Gasser tugunini hosil qilib, mana shu Meckel tugunida uch shoxli nerv joylashadi va uch shoxli nervdan uchta tarmoq chiqib ketadi. Ya'ni ko'z nervi, yuqori jag' nervi va pastki jag' nervi chiqib ketadi. Keling, yana bir bor 3D tasvirga qarasak, demak, mana bu yerda 3 shoxli nervning birinchi tarmog'i, ya'ni nervus oftalmicus va ko'rib turganingizdek nervus oftalmicus kavernos sinusning tashqi devori bo'ylab yo'nalmoqda. Va kavernos sinusning tashqi devori bo'ylab yo'nalib, nervus oftalmicus yuqori ko'z tirqishi fissura orbitali superior orqali ko'z kosasini ichiga kirib keladi. 3D tasvirdan endi yuqoridagi tuzilmalarni skematik ko'rinishiga qaytaman. Mana bu yuqorida aytilgan miya ustuni va undan chiquvchi uch shoxli nerv hamda yarimoysimon tugun. Bu esa kavernos sinus hamda mana bu tuzilma ko'z kosasining orqa devori va ko'z kosasiga olib kiruvchi teshiklar, ya'ni koruv kanali hamda ko'z kosasining yuqori tirqishi fissura orbitali superior. 3D rasmda aynan mana shu teshiklar haqida gapirgan edim hamda bu yerga ushbu sxemadagi anatomik tuzilmalarni asl rasmini chiqarib qo'yaman va chalkashlik bo'lmasligi uchun ushbu sxemamizdan chap tarafdagi ko'z kosasini va kavernos sinusini olib tashlayman. Ko'z nervi yarimoysimon tugundan chiqqandan so'ng kavernos sinusni tashqi devori bo'ylab harakatlanadi va bu juda muhim jihat, shu sababli bunga alohida to'xtalib o'tyapman. Yuqoridagi rasmda esa kavernos sinus yo'q, lekin ushbu kavernos sinusni ichidan o'tuvchi ichki uyqu arteriyasi bor. Ichki uyqu arteriyasi kavernos sinusni ichi bo'ylab harakatlansa, ko'z nervi esa kavernos sinusning tashqi devori bo'ylab harakatlanadi. Ko'z nervi
sinus ki kırış oldudan miyanın katlık pardası ki tarmak beradı, yani meningeal tarmakını beradı ve kavernos sinusdan çıkış oldudan koz nervi uçta tarmakka bölünedi. Ular koz yaş tarmağı nervus lacrimalis, peşona tarmağı nervus frontalis, hamda burun kiprik tarmağı nervus nasus ciliaris'dir. Koz nervinin uçta tarmağı koz kosasını içige yukarı koz tırkışı fissura orbitalis superior orkali kredi. Mana bu koz kosasını oldudan tasviri ve pastda onun sematik korunuşu. Mana bu koz kosasının medial yoki nazal kısmı, mana bu ise lateral yani çakka kısmı, yukarıda yukarı ve frontal hamda pastki maksilar kısımları joylashgan. O'rni kelganda bir narsani aytib o'tishim kerak, ya'ni fissura orbitalis superiorning markazida umumiy pay boylami annulus tendineus communis joylashadi va bu boylam koru nervini chiqish joyi va fissura orbitalis superiorni markaziy qismini qamrab oladi. Hamda bu boylamdan ko'zni harakatlantiruvchi mushaklar boshlanadi. Bu yerda siz yuqori va pastki to'g'ri mushakni boshlanishini hamda medial va lateral to'g'ri mushaklarni boshlanish sohasini ko'rishingiz mumkin. Ko'z nervining peshona va ko'z yosh shoxlari ushbu pay boylamni tashqarisidan, burun kiprik nazotsiliar nerv esa boylamning markaziy qismidan chiqadi. Ko'z yosh nervi o'zining nomiga mos ravishda ko'z yosh beziga boradi va uni innervatsiyalaydi. Bundan tashqari u yana bir tarmog'i orqali yuqori jag' nervining yanoq tarmog'i nervus zygomaticus bilan bog'lanadi va kommunikant tarmoqni hosil qiladi. Ko'z yosh nervi tabiiyki ko'z yosh bezini innervatsiyalaydi, shu bilan birga yuqori qovoqning tashqi konyuktivasidan va peshona terisini tashqi qismidan sezgini qabul qiladi. Endi peshona nervi nervus frontalis ko'z nervining eng yirik shox hisoblanadi. U ko'z kosasining yuqori devori hamda qovoqni ko'taruvchi mushak musculus levator palpebraning orasidan oldinga qarab yo'naladi. Men ataylab ushbu rasmda bu nervni yaxshi ko'rinishi uchun och yashil rang bilan belgilab qo'yganman. Ko'z kosasining qirrasiga yaqinlashganda peshona nervi ikkita shoxga bo'linadi. Nervus supraorbitalis va nervus supratrachealis. Bu yerda nervus supraorbitalis bilan hammasi ma'lum, ya'ni u ko'z kosasini usti degan ma'noni anglatadi va bu nerv shu sohani innervatsiyalaydi. Xo'sh, traxliarischi. Lotincha troxli, o'zbekcha g'altak yoki ruscha shkif degan ma'noni anglatadi va mana bu yerda ushbu g'altakni rasmini ko'rishingiz mumkin va undan ko'rib turganingizdek lenta o'tadi. Ushbu troxli, ya'ni g'altak ko'z kosasining tashqi devorida joylashadi va ko'zning yuqori qishiq mushagi mana shu g'altakning ichidan o'tib ketadi va ushbu g'altakka nisbatan peshona nervining tarmog'i yuqori joylashganligi tufayli u g'altak usti nervi nervus supratrachealis deb nomlanadi. Peshona nervining tarmoqlari peshona terisini, yuqori qovoqni hamda peshona sinusini innervatsiyalaydi. Hamda ko'z nervining so'nggi tarmog'i bu burun kiprik nervi nervus nasociliarisdir. U yuqori ko'z tirqishidan chiqqandan so'ng ko'zning yuqori to'g'ri mushagi musculus rectus superior va ko'zning yuqori qishiq mushagi musculus obliquus superiorni orasidan o'tib, ko'z kosasini medial ya'ni ichki devoriga o'tadi. Ko'z yosh nervi ko'z soqqasiga uzun kipriksimon nerv tarmog'ini nervus ciliaris longus tarmog'ini beradi. Ushbu tarmoq ko'z soqqasini va shoh pardani innervatsiyalaydi. Men ushbu tarmoqni yaxshi ifodalab beruvchi rasmni topa olmadim va shu sababli yana bir bor 3D modelga e'tibor qaratishingizni so'rayman va bu yerda agarda ko'z soqqalarini olib tashlaydigan bo'lsak, ushbu nervni, ya'ni nervus ciliaris longusni yaqqol ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, u ko'z soqqasiga va hamda shoh pardaga o'zining tarmoqlarini beradi.
Nervus nazatsiliarisning ikkinchi tarmog'i bu nervus infratrahlearis, ya'ni g'altak osti nervi. Ushbu nerv ko'z tirqishini ichki burchagini, konyuktivani va ko'z yosh xaltasini innervatsiyalaydi. Ko'z kosasini medial devori bo'ylab yo'nalayotganda nervus nazatsiliaris g'alvirsimon bo'shliqqa orqa va old shoxlarni beradi. Ya'ni nervus etmoidalis posterior et anterior. Ba'zida orqa shox nervus etmoidalis posterior umuman bo'lmasligi mumkin. Nervus etmoidalis anterior burun kiprik nervining bevosita davomi hisoblanadi va oldingi g'alvirsimon teshik orqali u burun bo'shlig'iga o'tadi va u yerda burunni shilliq qavatiga o'zini shoxlarini beradi. Va ushbu shilliq qavatga berilayotgan shoxlardan biri burunni tashqi yuzasiga aylanib o'tadi hamda burunni tashqi yuzasidagi terini innervatsiyalaydi. Shunday qilib biz 3 shoxli nervni birinchi tarmog'i nervus oftalmicus, ya'ni ko'z nervi bilan tanishib oldik va 3 shoxli nervning ikkinchi tarmog'ini esa keyingi videoyimizda o'rganamiz. Barchaga e'tibor uchun katta rahmat. Agarda video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, unda like tugmasini bosishni, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda videoni do'stlar bilan ulashishni unutmang. Ko'rishguncha.